Assalomu alaykum. Baxtlaxon, yaxshimiz qizim. Charchama yuribsizmi? Biz oilaviy covid bo'lib zangotaga tushib qoldik. Hammamiz oilaviy yotibmiz. Man sar og'irroqmi? Tojibor opalaringiz ancha yaxshi. Xudo xolisa keyin konsertlaringizda albatta boramiz. Sizni juda hurmat qilamiz. Siz ajoyib odamsiz. Pokiza insonsiz. Konsertlari yaxshi o'tkazib oling. Xudo fayzi ilohiy bersin. Ustozlari yo'ldan ham o'tib keting. Sog' bo'ling. Albatta keyingilarda boramiz senim. E'tibor berib taklif qilganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling senim. Salomat bo'ling. Duo qilib turing bizga ham konsertlaringizda. Katta rahmat senim.